Olay mashinangni, ey, kambag'al, mani joyimga qo'yib qo'ysa. Bolam, kambag'al deb bizani aytdimi? Aha, bizdan boshqa kambag'al yo'q bu yerda чё-то. Miyangizga догнать qilmayaptimi? Tushib o'zim gaplashib qo'yaymi, bolam, menga ko'rsat uni. Ya qo'ya qoling, ada, tinchlik kerak. Hozir qo'ya olmayman. Ey, tush mana bu yoqqa. Menga qara, boyadan beri san gapiryapman. Eshitmayapsanmi mani? Kim mani очки taqib qo'ygan? Adam bo'ladi, ko'zlari ojiz. Bidish. Eshitdingizmi? Bidish deganlarini. Menga qizig'i yo'q, Matizingni olib o'tdim. Endi men sansirab tashlayapsiz, первый встречный. Qayerda yozib qo'ygan sizni joyingizda? Birga bir aqling yetadimi? Yur, chetda gaplashib olamiz. Birga bir so'rayaptimi? O'g'limni oqizib qo'ymasa bo'ldi. Sal дух i yo'qroq edi. Adam kechqurun urushmagin deganlarda, uni ustiga kiyimim ham kir bo'lib qoladi. Bo'ldi, adajon, hal qildim. Otangni hurmat qilib, urushmasdan to'g'ri ish qilding. Baribir seni cho'zib qo'yardi, походу. Ada, to'g'risini aytsam, sizni yolg'izlatishdan qo'rqdim. Keta qolinglar tezroq. Bolam, mani o'ylab to'g'ri ish qilding. O'zi bizani avlodimiz ham дух o'tgan. Hayda birovni joyidan, it. Agar bugun Portugaliya O'zbekistonni yutib qo'ysa, o'g'limni qora itni 32 talik trubaga o'tkazaman. Adajon, javoblab tashlamang. Gapimga javob, qozon ko'p. Salla nima deysan? Agar shu мороженое chet elga bo'lganda, yotib olib ayirdik. Temir Xokondoz, adam gapiryaptilar senga. Otaxon, agar O'zbekiston 3 ta gol ursa, bir oy 200 bo'laman. Gapimga javob beraman. San nima deysan, oqqoltuv, ey, oqvang? Man fermamdagi arashan qo'ylarimni beraman. 2000 dollarlik. San ne? Ibratdagi kuchanib gapiryapsan. Bu yerda ibratli video ketmayapti. Qo'yingizni onasini eshagim bilan poyga o'ynatasizmi? Poygani pochingiz bilan o'ynanglar. Bu yerda futbol haqida gap ketyapti. Menga qaragin, baltun emasmisanli? Mabodo bugun O'zbekiston yutib qo'ysa, Xudoni qudrati bilan. Gapingga действо bormi? Задний ni urib qo'ymaysanlarmi? Gapir o'sani. Doda, gapirildimi, действо bo'ladi. Javob. Ada, orqam og'rish hozirdan boshlanyapti. Грыжа dami yo'q, xavotirdamikan? E, bolalarga shubha yo'q, bola zo'r o'ynayapti. Faqat bizni поддержка qilishga kerak. Bo'lmasa ham 20 talik ishlab yuborasan. Shukurlar, jiz, jiz. Qizlar chiqan, qiz, qiz. Yeah, I'm checking with the black. Bugun anu Lolan to'yi ekan, ada. Yanami? Back with the lax we, 'cause I'm a boo. Ada, hali qarab turing. Ibratli videodagi ertani o'zida boyib ketaman. Ularga ko'rsatib qo'yaman kimligimni. Hop, masam bo'lmayapti. To'rtta gummaga chiqib kelgan. Qotamiz bugun olasini yemiz. Mana qaragin, sanmisan Aziz adasi? Ha, men bo'laman. Tinchlikmi, bolam? San bu yoqqa chiqqin, gap bor. Nima deyman, bolam? Xuddi любезно bo'vur, man 5 olib qo'y. Mayli, o'zing bilasan. Maqsadga o't, bolam. Sani o'g'ling mani singlimga sovchi qo'yibdi. Mani taniysanlarmi o'zi? Ko'rpalaringga qarab oyoq uzatlaring. Sanlar bilan ikki dunyoda va quda bo'lmayman. Assalomu alaykum. Tinchlikmi, ada? Nima bo'lyapti? Nima tema aka? Aziz sanmisan? Agar mani singlimni oldida yana o'ralashadigan bo'lsang, oyog'ingni sindiraman. Oyog'imni suyagi yo'q-ku. Oyog'ingni deyapman, it. Ha, oyog'im bo'lsa mayli. Boylik insonni kamsitirish uchun berilmaydi-yu. Mana adam mana shu asboblari bilan zo'rg'a pul topadilar. Bizani 20 yildan beri mana shu boqib katta qilyaptilar. Bolam, bo'ldi, hozir yig'lab olaman. Qiz ko'tingni, bolam. Aka, domingizni tagiga keluvdim. Chiqa olasizmi? Shunda orqangizda turibman, aka, orqaga qarang. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, oxirgi arenda pulni olib keluvdim. Mashinani o'zingiz olib qo'ysangiz degandim. O'zi ichib deb to'lagan bo'lsangiz, oyma-oy. O'zi bu mashinalar narxi tushib ketdi hozir. 3 minglarga olib qolaman. Antini ko'tingga tiqibsan, 2000 minus qilib 1000 so'm beraman qo'lingga. Aka, bu bamperga 1000 dollar ketadimi? Bamper 1000 turadi, ish haqqisiga 1000 olyapti bolalar. To'g'risini aytsam, ota-onamni Tailandga, Puketga jo'natmoqchi edim. O'shanga 2,5 ming juda zarur edi. Tailandga deng, sizni tushundim. Hozir pul olib chiqaman. Aka, mashinada narsalarimni olib oldim. Mana 2,5 ming pul kelishganimizdagi. Rahmat, aka. Ey kambag'al, mashinani olib ketmaysanmi qaytarib? Tushunmadim. Mashinani sizga sotdim-ku. Mashinangiz menga 2,5 mingga o'tdi. 6 ming hisoblab 3 yilga 30% dan urib berdim. Rahmat. Hali ham sizniki ko't arendatorlar bor ekan. Men yo'q bo'lib ketganini o'yladim. Rahmat. Qani bolam, ishingga eson omon, sog' salomat deydi. Bag'ri butun deydi. Bag'rimiz keng bo'lgan holda borib keldik bolam. Ada, bo'ldi, qisqa qiling, men shoshilyapman sizga. Bidish. Menga qara, anta adang yotibdimi dumalab? Qaysi? Yo'q, adam emas, adamga o'xshasa kerak. Qoramaxo taniyman adingni, tush ko'tar turg'izadingni. Yotishini qara anta. Bu ne? Ko'chadagi gado yo'q, adam emas. Adashtiryapsiz. Ada, yana ichib oldingizmi? Nima qilib o'tiribsiz ko'chada sharmanda qilib? Uyda o'tiraman, duo qilib o'tiraman dedingiz-ku. Bolam, kechqurun o'yin bor, senga tayyorgarlik ko'ryapman. To'rga tur. Hali kechqurun o'tgan. Akasi takiman, zo'r joyga. Adam emas deydi. Adasini yaxshi taniyman-u buni. Adam emas ekan, u ko'chadagi alkash-ku. O'z otasidan or qilgan padarkush. Adami lyuks ko'paylar ekan, xo'jayin yomon o'xshatib qo'yibsiz lekin borim. Shunaqa ham o'xshaydimi, tavba. Xo'jayin nima degandilar? Sani balki otingni duosi asrayotgandir, pastkash. Adajon! Padari buzrukvorim, boshimdagi toji manimcha mani duo qilib o'tiribdilar. Hozir kechirim so'rayman. Voy voy voy, jonim o'zimi jonim. Ada nima ko'ryapsiz? E, padarkush, tur yo'qol hozir bu kimga kasr uradi. Ada mahallada to'y bor, nima deysiz? Boramizmi? Ey, kamroq chak, man sani otingni nimaga sadr deb qo'yganman. Ketdi, u tekin yeb icharib borish kerak, bos. Ada mashinani nima qilamiz? Mashina yo'q-ku. Ey, u kimga osilamiz? Yetib olsak bo'ldi. Aka kuyovnikiga ham shunday yetib oling. Ukam bor, chiqib o'ynagan. Aka, yo'l uzun. Ha, boshqalarga Qarab o'tiray. turing, qarang. Shunday kelinnikiga yetib olsak bo'ladi, inshaalloh. Olib ketdi, yangi. O'tirlaring. Uyga qaytib o'tganda qizdan ovolaman. Ostim olarim. Kuyov yaqinim bo'ladi, брат. Mashinani yuvmagandim, o'shanga haydamadim-da. Aka, klip motor bor, C01. Gibrid. Pribor jigar, yaqin. Jigar, давай baxtli bo'l. Cho'ta kiyoni to'xtab, sevib qoldim degan. Unaqa qarab. Yaqinim bo'ladi, yaqin, yaqin emas. Ada aylanishdan bor ekan, boramizmi? Kallang joyidami sani? Mashina topib to'yxonaga yetib olishimiz kerak, hozir qolib ketamiz. Ada to'yxonaga taklifnoma bilan kiritibdi. Qarab kiramiz. Kuchuvdan farqlanaman, Krisalini cho'qqisiga chiqamiz. To'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, to'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, boshqa xumor E, menga qara, salla kim salla o'zi? Kim chaqirdi sallani? Uni yaqini bo'ladi. Radno yaqin, man близкий bo'lib E, ketgan. qanaqa yaqin, hammasini taniyman yaqin. Harakat qildi, anu kuni yo'l berib yubordim. Nima? Mahallada turamiz, брат, so'rashgan uzoqdan ko'rib qoldim. E, surlaring bu yerdan вообще. To'y ekan, E, Yegalarim sur, давай, e, sur bu yerdan. Aka, uni buni qo'ying, ana kuyov boshqatdi bor. Bitta qoling ikkida bor. Kuyov o'ynab,